Boshqa ayollarga hech o'xshamadik. Nozik oyim bo'lolmadik, masalan. Qayerdasan, kel, meni olib ket deyish o'rniga o'z oyoqlarimiz bilan yugura yugura bordik doim. Doim dardlarini eshitdik. Bizni dardimiz yo'q edi go'yo. Gul istamadik, sovg'a kutmadik. Rol o'ynamadik, balki keragidan ortiq samimiy bo'ldik. Shu sababli ham qadrimiz bilinmadi. Nima bo'lsa ham bir joylarda doim bor edik. Boshqa ayollarga hech o'xshamadik. Nozik oyim bo'lolmadik, masalan. Qayerdasan, kel, meni olib ket deyish o'rniga o'z oyoqlarimiz bilan yugura yugura bordik doim. Doim dardlarini eshitdik. Bizni dardimiz yo'q edi go'yo. Gul istamadik, sovg'a kutmadik. Rol o'ynamadik, balki keragidan ortiq samimiy bo'ldik. Shu sababli ham qadrimiz bilinmadi. Nima bo'lsa ham bir joylarda doim bor edik.